Alo. Alo. Nima qilyapsan? O'ynayapman. O'ynayapsanmi? A, bitta iltimosim bordi. Kelishingda bir dona заказ nos bilan bitta rossiyskiy flesh ol. Nimaga men sizga bunaqa narsalarni olaman? Iye, ha san telefon qilib so'ragan narsangni любой payt olib kelganmanmi? Заказ nos bilan flesh olib kel. Alo? Alo. Nima qilyapsan? O'ynayapman. Qalay bo'larkan? Ining qilyapti. Alo. Alo. Hov. Odam yomon charchadi. Nima ovqat qildingiz? Nima ovqat qildingiz? Hamma ovqat qilishni bilmayman-ku. Har doimgidek o'zimiz yeydigan Medichilishini ro'parasidagi Kabob Fooddan 4 ta megadogidan olib kelasiz, oshqozonga toshib yuboramiz er xotin. Ha, xo'p.